Rustam, Rustam, zor oyun toptum, poygeler. Hey, men yuta olmaydigan oyunni o'zi yo'q. To'xtab tur, ukam. Bu oyunda yutish uchun yo'l harakati qoidalarini yaxshi bilish kerak. Ularni bilmasam ham, seni bir degani changimda qoldirib, birinchi bo'lib boraman. Qani ko'rsatchi? Hey, gazni bas, Schumacher. Bu yerga nega to'xtab qolding? Chunki to'xta belgisi turibdi. Hey, bu o'yin menga yoqmadi. Ke ko'chaga chiqib, haqiqiy mashinalarda uchamiz, a? Qara, qanday haydash kerak? Rustam, Rustam, bunaqa tez haydama? Tezlikni chegaralovchi belgi turibdi. Bolalar bor. Hey Said, nega to'xtab qolding? Bu yerda zebra belgisi turibdi. Men piyodalarni o'tkazib yuborishim kerak. Ey, zebra qo'y tuya, bu hayvonot bog'i jonimga tegdi. Katta yo'lga borib uchamiz. Nima deyapsan? Bolalarga katta yo'lda uchish mumkin emas. Voy qo'rqoq qiz bola. Sen mashina haydamasdan qo'g'irchoq o'ynagan. Bo'pti, birga boraman. Rustam, ke qaytamiz. Banklar loydan qo'rqmaydi. Rustam, qizil, tormozni bos. Assalomu alaykum, bobo. Sizga ziyon yetmadimi? Hech qayer izlab kelmadimi? Rahmat o'g'lim, men yaxshiman. Sizlarga esa katta yo'lda uchmaslikni maslahat beraman. Sizlar hali kichkinasizlar va yo'l harakati qoidalarini bilmaysizlar. Bu esa sizlarga ham, boshqa insonlarga ham xavf tug'diradi. Qani ketdingmi? Voy Rustam, sen bobojonning gaplarini eshitmadingmi? Eshitdim, eshitdim. U mumkin emas, bu mumkin emas. Bunda yashash jonimga tegdi. Imkoni bo'lganda bolalar uchun ham, kattalar uchun ham hamma qoidalarni olib tashlagan bo'lardim. Hey, ke kelajakka borib ko'ramiz. Balki u paytda odamlar ancha aqlli bo'lib, hamma qoidalarni bekor qilishar-a? Nima deyapsan, Rustam? Yana biror falokatga uchramaylik. Hey, qo'rqma Said. Bor yo'g'i yarim soatga xolos. Qayerga tushib qoldik, Rustam? Bu qayer? Qaysi yil? Nega hamma yerda bunday tartibsizlik? Biz tushishimiz kerak bo'lgan yerga tushib qoldik. Va nihoyat, orzuyim ro'yobga chiqdi. Hech qanday qoidalar yo'q. Hamma o'zi xohlagan yurar ekan. Hey, salom yigitlar. Bodomzorgacha olib keta olmaysizlarmi? Qoidalarga ko'ra, mashinaga eshikdan o'tiriladi. Oynadan emas.
Qara, sen mashinamizni tomini pachoq qilding. Ha, nima? Bu yerlik emasmi sizlar? Shu yerlik emas. Unda sizlar shahrimizda hech nimani qoidasiga ko'ra bajarish mumkin emasligini bilishingiz kerak. Zo'r-ku, bu menga yoqyapti. Nimasi zo'r? Axir bu katta halokat-ku. Yo'llardagi tartibsizliklar haqida gapiryapsizlarmi? Bizda anchadan beri hech kim qoidalarga rioya qilmaydi. Rioya qiladiganlarni esa haydovchilik guvohnomasidan mahrum qilishadi. Yoki jarima solishadi. Bu nimasi? Qaysi ahmoq buni o'ylab topdi ekan? Aytishlaricha 100 yil avval Rustammi, Dostommi degan bir yigit yo'llardagi barcha qoidalarni bekor qilish tashabbusi bilan chiqqan ekan. Ko'pchilik uni qo'llab-quvvatlabdi. O'shandan beri qo'rquvda yashaymiz. Bo'pti, ko'p gapirma. Ketdik. Rustam, bunchalik tez yurma. Biror falokatga uchramaylik. Qo'rqma, quyon yurak. Men bilan uchramaysan. Va qoidalarni buzma. Yo'q, buz. Bo'lmasa dam xodimlari bizni jarimaga tortishadi. Rustam, to'xtat. Qara svetoforda qizil chiroq. To'xtama, yur. Qo'yilman, o'tib ketdik. Lekin sening dastingdan boshqa mashinalar pachoq bo'ldi. Ularda esa odamlar bor. Odamlar ham jarohat olgan bo'lishi mumkin. Barakalla, to'g'ri haydayapsan. Sen shahrimizning haqiqiy fuqarosisan. Endi esa tunnelga hayda. Biroq u yerda qarama-qarshi yo'nalish belgisi turibdi-ku. U yoqqa mumkin emas. Bizning shaharda hamma narsa mumkin. Mana buni poyga desa bo'ladi. A'lo. Har qanday kompyuter o'yinlar ham yaxshiroq. Hech ham a'lo emas. Haqiqiy dahshat. Biz insonlarga shuncha zarar yetkazdikki. Rustam, o'tinaman, uyga ketaylik. Qizni olib borib qo'yaylik, keyin qaytamiz. Rustam, to'xta, zebra boboni o'tkazib yubor. To'xtama, hayda. Men bobojonni urib yuboraman-ku. Tushdilaring. Endi sizlarni hibsga olishadi. Haydovchilik guvohnomasidan mahrum qilib, katta jarimaga tortishadi. Hibsga olaversin. Muhimi, men bobojonni bosib ketmadim. Unday bo'lsa, xayr. Bizning ham ketadigan vaqtimiz bo'ldi. Xo'sh, ishlar qalay shu mahir? Yo'l harakati qoidalariga rioya qilmaslik nima bilan tugashini tushungandirsan? Tushundim, tushundim. Ketdik o'quv maydonchasiga. Ha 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 ha